Assalomu alaykum. Sizlar bilan Alisher Ashurov. Laravellar yo'lida dasturlash kurslarimizni davom ettiramiz. Bugungi mavzuda sizlar bilan loyihamizga Bootstrap kutubxonasini ulashishni ko'rib chiqamiz. Bootstrap bu demak o'sha CSS kutubxonasi hisoblanadi, juda ham mashhur. O'zining dizaynlari, tayyor yozilgan dizaynlari bilan loyihamizda ozgina dizayn ko'rinishini yaxshilash maqsadida bundan keyingi qilayotgan ishlarimizda ham kerak bo'lishligi uchun Bootstrap kutubxonasini ulashishni bugungi darsimizda ko'rib chiqamiz. Buning uchun demak oldin loyihamizni o'sha Blade templatelarga moslab olamiz, ya'ni layoutlarni yaratib, oldingi mavzuda ko'rib chiqqanimizdek layout yaratdik, uning ichida Upload PHP yaratib olamiz va mana shu yerda demak asosiy stillarimizni yozib olamiz. Endi bizda companies index faylimiz bor edi. Bu to'g'ridan-to'g'ri HTML demak orqali yozib ketilgan. Shuni ham endi mana bu yerda layoutdan oladigan qilib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Chunki bu yerda companies'ga oid bir nechta fayl yaratishligimiz mumkin. U, update, delete va hokazolar uchun. Hammasi uchun unaqa HTML stil yozib chiqmasligimiz uchun oldingi mavzuda aytganimizdek bitta stil, ya'ni bitta o'sha template layoutdan foydalangan holatda hammasiga stil berib ketsak bo'ladi. Demak, buning uchun mana bu yerda ekranga chiqarishimiz kerak bo'ladi. Section contentni uzr, bu yerda yield bo'ladi ekranga chiqarilayotganda. Hop, endi bu tomonda, ya'ni companies index blade php faylimizda biz birinchi extent olamiz. Demak, layouts papkasining ichidagi update'ni biz update'dan extent oldik. Extent olgandan keyin bu yerdagi barcha kodlar bu components indeksiga ham tegishli bo'ladi. Xo'p. Va bizga endi body va HTML kerak emas. Sectionimizni yopib qo'yamiz oxirida. Sectionimiz yopib oldik. Mana bu yerda sectionni e'lon qilamiz. Demak, bu bizda section content bo'lib xizmat qiladi. Contentga joylashadi bu. Xo'p, endi layouts app faylimizga mana bu yuqori qismda Bootstrapni ulab qo'yamiz. Buning uchun o'sha Bootstrap saytiga kiradigan bo'lsa, getbootstrap.com'ga get started bo'ladigan bo'lsa, mana bitta demak CDN bor o'zini tezroq ishimizni boshlab olishimiz uchun hozircha shu bilan foydalanib turamiz. Keyinchalik esa shu Laravel o'zining pakkejlar orqali Bootstrap o'rnatishni ham ko'rib chiqamiz. Bootstrap kutubxonasini ulab oldik CDN orqali. CDN orqali ulash degani bu o'sha masalan Bootstrap saytiga to'g'ridan-to'g'ri murojaat qilish hisoblanadi. Buni ikkinchi usuli masalan shu Bootstrap min.css faylini o'zimizga yuklab, o'zimizni loyihadan ko'rsatib qo'yish usuli ham mavjud mana bu yerda. App.css bo'lgandek, Bootstrap CSS bo'ladi, mana shu yerga ko'rsatib qo'yiladi. Hozircha shu tezkor usuldan foydalanib turamiz. Bootstrapni ulab oldik, buni tekshirib ko'rishligimiz uchun demak, bir nechta klasslarni yozib ko'ramiz. Bootstrapda mavjud bo'lgan klasslar, misol uchun tablelarni ekranga chiqarish uchun Bootstrapda table degan klassi bor va table border beradigan bo'lsak, atrofiga border chizib beradi, chegara. Buni demak tekshirib ko'ramiz.
tekshirib ko'radigan bo'lsak, mana ko'rib turganlaringizda jadvallarimiz chiroyli stilni ko'rinishga kelib qoldi. Endi bu hozir to'liq demak ekranni egallab turib, ozgina dizayn tomonidan noqulay ko'rinishda turibdi. Shuning uchun buni ozgina yana ham yaxshilashga harakat qilamiz. Buning uchun bizda o'sha Bootstrapda container klassi bor. Content qismimizni container klassining ichiga qo'yib o'tadigan bo'lsak, dizaynimiz ancha chiroyliroq ko'rinishga keladi. Buni ko'rib turganlarsiz, endi ekranni o'rta qismida joylashdi va mana bu tashkilotlar ro'yxati degan so'zimizni, demak, ekranni o'rtasiga olishlik uchun text center degan Bootstrap klassdan foydalangan holatda olishimiz mumkin. Demak, text center bo'ldi. Xo'p. Endi keyingi to'xtalib o'tmoqchi bo'lgan narsamiz, buni ko'rib turganlaringizdek, bu yerda 100 ta ma'lumot bo'ladigan bo'lsa, bitta sahifani o'zida 100 ta ma'lumotni ko'rish noqulay hisoblanadi. Buning uchun Laravelda pagination degan narsa bor. Pagination ham umumiy termin hisoblanadi. Pagination deb ko'radigan bo'lsak, buni demak, paginationning vazifasi bitta sahifada ma'lumotlaringiz ko'p bo'lib ketgan holatda sizni ma'lumotlaringizni har xil pejlarga bo'lib beradi. Ya'ni misol uchun hozir 100 ta ma'lumot bo'ladigan bo'lsa, biz har bir sahifamizda misol uchun 10 tadan yoki 15 tadan ko'rsatgan holatda qolganlarini pejlarga bo'lib tashlasak bo'ladi. Mana ko'rinishlarda bo'ladi. Ya'ni mana shu yerda misol uchun 100 ta ma'lumotingizni 100 ta ma'lumotingizni yoki 50 ta ma'lumotingizni mana 10 ta sahifaga bo'lib-bo'lib ko'rsatilgan. 5 ta 5 tadan qilib ko'rsatilgan. Endi shuni biz o'zimizga qilib ko'rishga harakat qilamiz. Buning uchun demak juda ham oddiy components controllerda o'tadigan bo'lsa, bu yerda all chaqirgan edik, bu hammasini olib keladi. Shu yerga endi paginate beramiz. Paginate ichiga biz har nechtadan keyin keyingi sahifaga o'tkazmoqchimiz, shuni yozib ketishimiz kerak bo'ladi. Misol uchun 20 ta yozadigan bo'lsak, bizda hozir 5 ta page hosil bo'ladi. 20 tadan, demak, jami 100 ta bo'lgan 5 ta page hosil bo'ladi. Xo'p. Endi buni yangilaydigan bo'lsak, bu yerda hozir 20 tadan bo'ldi, lekin buni endi keyingi sahifaga qanaqa qilib o'tamiz desak, bu uchun o'sha view faylimizda pagination viewlarni chaqirib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Pastki qismiga o'tadigan bo'lsak, mana shu yerda, demak, companies, ya'ni bizga kelgan massivda links metodini chaqirsak, mana demak next qiladigan bo'lsa keyingi pagega o'tdi, previous qiladigan bo'lsak oldingi pagega o'tdi va hokazo. Bu yerda jami, demak, nechta ma'lumotdan nechtasi ko'rsatilayotganligi chiqarib qo'yiladi va bu yerda e'tibor beradigan bo'lsak, bu yerda stilda ancha muncha buzilishlar bor. Buning sababi Laravel 8da stil sifatida default tailwind css degan kutubxona degan ishlatiladi. Buni ignore qilib, ya'ni buning o'rniga biz o'zimiz Bootstrap yozgan Bootstrap plugin stillarimiz ishlashligi uchun app service providerda o'tgan holatda uni bu yerda, demak, paginator klassiga aytib qo'yishligimiz kerak bo'ladi. Faqat Bootstrapni ishlatish kerakligini. Hop, mana yuqorida ham e'lon qilindi. Endi, demak, Bootstrapni klasslari, stillari ishlashligi kerak bo'ladi. Tekshirib ko'ramiz.
Ama korturgalarızı indi bizde bootstrap'ını stiller işledi ve demek malumatlarımız 5 ta sahifaga bo'lib bo'lindi. Har birida 20 tadan bor hokazo. Demak, yuqorida ham ko'rib turgan bo'lsalaringiz, demak kompaniyasiga page 1, page 2 va hokazo shunaqa holatda o'zgarib ketyapti. Endi mana ko'rib turgan bo'lsalaringiz, mana bu yerda tartib raqam 1 dan 20 tagacha 20 gacha edi. Lekin ikinci sahifaga o'tganimizda ham 1 dan 20gacha turib qolyapti. Endi demak 21-22 bo'lib ketishi kerak. Shuning uchun tartib raqamini chiqarishni formulasini o'zgina o'zgartiramiz. Shuning uchun demak mana bu yerga qo'shimcha ravishda yozishimiz kerak bo'ladi. Kompaniyasini demak current page ni olamiz. Birini ayiramiz. Xo'p, endi bunga ko'paytiramiz demak. Kompaniyasini per page degan xususiyatini va unga qo'shsak bo'ladi endi loop index plus 1 ni. Endi chiqarib ko'radigan bo'lsak, bizda qavs yopilmay qolib ketdi. Hop. Undan keyin bu yerga mana endi ko'rib turganlaringizda ikkinchi sahifaga o'tganda birdan emas 21 dan o'zgarib ketdi. Uchinchisida esa 41 va hokazo o'zgarib ketdi. Xo'p. Demak, buni endi formasi qanaqa ishlaganini bilish uchun current page bu hozirgi page ni oladi. Misol uchun mana ikkinchi page da o'tadigan bo'lsak, ikkinchi page ni olib, birini ayiradi va companies per page. Per page bu biz boyagi page ni nechtadan ma'lumot berganligimiz. Bizning holatda per page 20 tadan, ya'ni har 20 tadan keyin, har bir sahifadagi 20 ta ma'lumotdan keyin keyingi sahifaga o'tadi. Buni ko'paytiradi va shunda demak, ikkinchi sahifaga o'tganda, mana ikkinchi page ga o'tganda, bu yerda 2 dan mana bu 2 bo'ladi, 2 dan 1 ayrilib 1 qoladi va buni 20 ga ko'paytiradi. Demak, 20 bo'ladi va shundan keyin boyagi loop index plus 1 ni qo'shadi. Bu masalan 1 bo'ladigan bo'lsa, birinchi element oladigan bo'lsak, 21 bo'ladi. Va hokazo shu tartibda demak, hisoblab ketaveradi. Bugungi mavzuda ko'rib chiqmoqchi bo'lgan mavzu demak, ma'lumotlarimiz shu yerdan iborat edi. Keyingi mavzularda ko'rishguncha xayr.